yoshlarimiz o'z iste'dodlarini namoyish etishni boshlashdi. İkinci gün, opera yönelişi. Hurmatli seyirci tomoshabinlar, Bo'zatov Fest 2024 yoshlar ovozi tanlovining respublika bosqichidan reportajlarimizni davom ettiramiz va bugun aynan opera yo'nalishi bo'yicha 36 nafar ishtirokchilarimiz mana shu yerda bellashishadi va respublika bosqichida g'oliblik uchun o'zlarining mahoratlarini ko'rsatishadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatda qanday? Rahmat, a'lo darajada albatta. Jarayonlar haqida qisqacha gapirib bersangiz. Mana bugun aynan opera yo'nalishida hozir ko'rik-tanlov bo'lib o'tyapti. 10-15 yosh toifasida hozir bo'lib o'tdi. Endi ulardan 5 talikni biz hozir tanlab olamiz super finalga. Bilasizmi, eng xursand bo'layotganim yildan yilga opera yo'nalishida bu meni yo'nalishim bo'lgani uchun endi juda ham ishtirokchilar ko'p bo'lyapti va juda ham iste'dodli, iqtidorli yoshlar ko'p. Bu albatta bizni xursand qiladi, sababi mana kelajakda O'zbekiston davlat konservatoriyasiga o'qishga kiradi. Biz bilan birgalikda kelajakda duetlar ijro qiladi, birga sahnalarda ijro qilamiz. Mana shu hozir yoshlarni ko'rib, biz kelajakni ko'ryapmiz-da bu yoshlarda va juda ham ko'p iste'dodli. Hozir ishtirokchilarni bir nechtalar bilan suhbatlashdim. Endi siz shu yo'nalishni mutaxassis sifatida ularga nisbatan tanqidiy fikrlarni ham bildirayotgan ekansiz. Albatta, bu bilasizmi, bu fikrlar ular yomon aytyapti, deyotgan emas. Biz endi ko'p o'qiganmiz. Men haligacha misol uchun chet ellarda master-klasslarga borib, o'qituvchilar bilan birgalikda shug'ullanaman. Italiyadan bo'lgan o'qituvchilar bilan o'zim Sankt-Peterburgda ham dars olganman. Men bu yoshlarni kelajagini ko'ryapman-da, menga o'sha paytda misol uchun unaqa odam bo'lmagan. Mana shu yerda nafasni noto'g'ri aytyapsan yoki mana shu asarda aytgan deydigan odam bo'lmagani uchun men bularga hozir o'z fikrlarimni aytyapman. Sababi bularni ovozlari bor, nima kamchiliklar bo'lsa, shuni hozir qilib olsa, kelajakda zo'r san'atkor opera ijrochisi bo'lishini istayman-da misol uchun. O'shaning uchun xafa bo'lmaydi degan umid dema. Xudo xolasa kelajakda birgalikda sahnalarda aytish ularga nasib qilsin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatlar qalay? Yaxshi, rahmat. Kayfiyatlar a'lo. Zo'rmi? Qayerdan keldingiz? O'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Men Tursunov Uchqun, Navoiy viloyatidan tashrif buyurdim. 23-30 yoshida shu opera yo'nalishidan ishtirok etyapman respublika bosqichida. Bugun sahnada qaysi asarni kuylaysiz? Shular haqida gapirib bersangiz. Bugun sahnada o'sha Mozartning Aria Figaro, ya'ni Figaroning uylanish asaridan ariyani kuylab beraman.
Nima uchun aynan bu asarni tanladingiz? Bu asarda endi o'sha o'zini murakkabligi hamda o'sha o'zini avjlari bilan, o'zini avj pardalari bilan murakkabligi uchun shu asarda ovoz imkoniyatlarimizni ko'rsatib berishligi uchun shu asarni tanlaganman. Hurmatli tomoshabinlar, Bo'zatov festivali yosh iqtidorlarni kashf etishda davom etadi.